Shov. Hey! Oba. Biz har doim kelamiz. Baliqlar zo'r, maza qilib yeysizlar inshaalloh. Dam olib ketasizlar chiroyli. Mashalloh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz o'z kuzatib turgan jigarlarimiz, sog'misizlar, omonmisizlar. Har doimgidek Otabekning yanidamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib yangiliklar bilan inshaalloh sizlar ulashdim. Ko'rasizlar ajoyib video, ajoyib inshaalloh 4 kun bizga gap bo'lishi mumkin emas yangilik sizlar uchun jigarlar inshaalloh. Bir dana красавчик like bosib videomizni ko'rasizlar. Otabekda ajoyib yangilik, xudo xohlasa. To'g'rimi, Otabek? Kelaverasizlar, chiroyli qilib kutib oladi. Muzlini. Mashalloh, ina, ina, ina. Xudo xohlasa videomizni boshladik, videomizni chiroyli qilib kuzatasizlar inshaalloh ajoyib layklar bilan. Bu yoqda yana ina. O 4 kunlik dam olish maskani bu, xudo xohlasa. Ha, no tutdi. Gap bo'lishi mumkin. Videoni davomida ko'rasizlar, xudo xohlasa qani. Boshladik. Qoch, Otabek, qoch! Ha, top bilasanmi? Endi top bilasanmi? Endi to'p bilasanmi ekan uni? Balıklar bilan tanishtirmasin, u balıkları bor ekan. Otabek. Bir de sazan balığımız var, maybaş var, yılan balık var. Halyanda zaman şokan var. Mintay. Mintay var. Hava. Çoban abi. Şimdi toyçularımızda zor aksiya şeptiremiz mi? Короче, men Instagramda ko'raman, kunda to'ychilarga ketyapti baliqlar. Bize. Bizden başka yok. Mashalloh, gap bo'lishi mumkin. Qanaqa aksiya? Balıkını şeptiremiz, maybaş şeptiremiz, çoban var, sazan şeptiremiz. Hava. Zaka zaka da mintay olsa mintay şeptiremiz. Bakalım bir çüntür göz. Qani, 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 qani. Alayım, bunu. Ne tingizdan bana ne etmeliyiz dedi. Bo'ldi, ne etmang lekin. Bayqang lekin. Qani, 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 qani. Voy, voy. Nima bu? Maybaş, maybaş. Maybaş. Diri bular, to'g'rimi? Hava. Az geldi. Aha. Ulan bir 69'lukmuş. Hava. Eğer sizde ağızdan gelse, oğlu kalkıp sizde ağızdan gelse vermese, kanunlarında gelse, bana 50 bin somdan veremez. 50 ming so'mmi? 50 bin somdan. Koy bakalım veremez. Qovurib berasizlar 50 ming so'mmi? Koy veremez. Maşallah. Sizde ağızdan açıp gelse. Gap bo'lishi mumkin emas. Gördüm de açıp gelse, 50 bin somdan veremez. 5 kilo alsa, bir kol alsa, bonusunu veremez. 5 kilo bir kola. Gap yo'q. Yapacak. Mashalloh. Varsa bir şey söylen gelin bulsak, 12 66 takstan veremez. Takstan bunu ver, okta valla. Gap bo'lishi mumkin emas endi. Toyçularımızdan zorda bu toyçularımızda. To'ychilar, ha? Bu kan 2 kilo yakın gelir bunu. Ezili billah. Mazza baliqlar bular. Çok sazan balığımız bu. Acayip. Sazan, sazan, maybaş. Sazan balık demez mi? Bir yalan iki kilo aslan gelirse balık buluruz. Mashalloh, ina. Ne etmekten ne etkizlik. Havo lekin. Yani cemile net gitti tamam dediğim. Mana bu natija keldi, natib ketdi baliq. Wow, wow. Vay bu ne berkelik bunu? Wow, ina, ina baliqlar. Pastdan. Oy oy. Hey! Usha, usha, usha. Usha, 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 usha. Nereye nereye? Oh, Hop. oh, usha, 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 baliqlar usha. Oh, Og'ayim, yordam bergan kiti. Vay vay vay. Usha, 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 baliqlar usha. Kaç kaç kaç. Usha, usha, og'ayim. Hey! Oba. Oba! Ne etkizlik. Ona tutlayayım. Yine de ağır. Buna adamını bilgen bilelim. Nishatdi bu? Buni kilosi Sazan balığımız 100 balıkta 90 miya sürdü. 90 mingga. 90 miya. Eğer Ulugen Aytıpan korkusun. Bilmesem kanalına geçerek kanalına geçerek. 80 milyondan beri. 80 mingga. 80 milyon. 80 milyon. Sazan kanalına 80 milyon. Sazan Mashalloh. balık, juvoy balık, ülgen balık, sazan diri balık. Diri diri. Bu narsa yaptı bakayım. Kalsınlar. Hey. Ay gitti. Qani, qani, qani. Ne etse insan ne etmeyin de tuttu. Voy, Ne voy. etmeyin de tuttu. Ine, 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 ine. Kettesan var, Kettesan bak sen bak. So'llab beradi bu baliqlar. Baliqlarning zo'ri. Haqiqatdan ham bizning выбор imiz. Mana Otabek baliq gap bo'lishi mumkin emas, ina. Nima deyapti bu? Ne etmeyin dedi. Natmanglimi? Bormi og'riq? Havo. Bir mal, konuştum var. Bir gerek olsam var. Korkmadan yer olmasak, Koy ha. bakala alsan bakala veremiz. To'ylara. Balığımız 50 milyon. Mintay balığımız 50 milyonluk var, 45 milyonluk var. Yerisi meydasına kadar beni kadar veremiz. Koy kestiğimizden var. He kepsiyle. Kepsi var. O 50 milyondan. KFC to'ylar ham zakaz turibsizlar, ha? Günde. Men Instagramda ko'raman, Instagramdan da bas turadi Otabek baliq. Balık kanalı var. Feyz'de sakın dolaba yapan kanalından telefonuna böyle yazıp koyamız. Koylu bizdeki şafak var, kovur. Kovur. O katmış şıkları, любой koylu açarız. Полный dasturxonlarning to'yini hamma narsasini bezaysizlar. To'rtko'l tumani bo'ladi. Bemalol ina. Ishtansanglar bo'ladi. Evet abi, bir 8 lira var Allah. Mashalloh. Bu banda yasini kaldı kim bular? Va! Bola buning qatib keladi baxtiyar bilan. Mashalloh. Vo. Ina baliqlar. Iri baliqlar hammasi. Maza qilib yeysizlar ularni. Gap bo'lishi mumkin emas. Qo'ya. Hop, hop, nima? Ha, ilon baliq tutding bola. Ilon baliq tutding bu. Ko'mi? Oston. Og'ayni tutdi lekin ilon baliqni, tutdi lekin. Vo, oston qochirmaymiz. Qochirmaymiz. Ilon baliqni qochiramiz. Mashalloh. Xishlik bilan og'ayin. Yovvoyi baliq bo'ladi. Qop-qora go'shti bormi, ha? Wow, ina. Osilib turibdi. Ha, mashalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. Sazan sila, ha, sazan sila. Gel bizi, boyab chiqaramiz. Shunda sazan silanmi? Sen tortasan-ku baraka. E, buni tortayotir bu. Ha. Yaxshi, ajoyib. Sen shu ilon baliqlarni, shu baliqlarni yesang, sen ham sila bo'lasan. Ha. Ha, shunda bo'lasan sila. Bo'lmasa o'zing o'zing sila bo'lib ketavermaysan. Turdi, ha? Qanaqa ayni? Voho! Mana katta baliq tutdik og'ay. Voy! Nima bo'lyapti? Odam, Ha, ina baliqlar, ina baliqlarni. Baliqlarni zo'r ina. Gap bo'lishi mumkin emas. Ina. Voho! Mashalloh. O'lyapti, redagina turibdi bu. Ina. Nima deymiz shunda? Og'ayn, Otabek baliq haqida nima fikr bildiramiz? Bir chiroyli so'z. Motivatsiya beradigan so'zdan bir so'z. Ha. Ne ettiğinizden ne etmeliyiz, lekin hakikaten zor. Atabek'in balıkhanasına hem muvaffak gelemiz. Gap borcunu gelmez, qaysa shukörlük kibrlenip tutturamazlar. Hakikaten zor. Hakikat, gelinglar, to'y bazm qiladigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol Atabek'in o'zi xizmatda. To'g'ri emasmi? Yeb ko'rib bahosini beraverasiz. Yeb ko'rib baho beraverasizlar. Bizdan maqtanmaymiz. Xalq bahosini beradi bu. Ina xalq bilsin. Bo'ldi o'zi aytib turibdi-ku ina baliqni bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Internetda bu yerlar. Ina bir dana tilishga boyna. Tilishgan tenda To'rko'l tumanida ina. Ketdi bak aytdim-ku, to'ya masalan dastur chiqarmadim. Mut bo'ladi, toniki sovuq ham ichida bo'ladi. Eng arzon bahoda bizlar chiqarib beramiz. Mashalloh. Klient kerak. O'zi klient заправка yeri bor. Klient keladi-ku, нормальный bahoda, arzon bahoda chiqarib beramiz. Ustozimiza Baliqlar shu fursatdan foydalanib biza ustozimizga rahmat aytib qo'ymasak bo'lmaydi. Ustozimiz katta rahmat aytib o'tkazamiz. Ya'ni bizlarni shu yanida so'zlashni o'rgatgan, ommaviy axborot vositalari vakili bo'lganimiz uchun kattaga rahmat aytib qo'yamiz. Ustozimiz shu yerga kelib turib birinchi bo'lib o'zi reklama aytib ketadi. Keyin Otabek bizani chaqiradi. To'ppa to'g'ri lekin. Yana kelaverasizlar xudo xolasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Hamma narsasi bor. Baliqlar свежий, ilon baliq, sazon baliq, maybosh, ketsi, hamma narsa bor bu yerda Otabekda. Yana uslubasini ham ko'rsatib o'ting. Shashlik, somsa, maza qilib kelib o'tirib dam olib ketasiz. Tapchallar bilan suvlar pishadi vaqt turadi yana bu yerlarda yana suvlar. Par berib turadi. O'tiradigan tapchallar gap bo'lishi mumkin emas. Kelaverasizlar. Muzli kolalar xudo xolasa. Xo'p. Tapchalar 1, 2, 3, 4, 5 tapchan. Oradan bir tapcha 6 tapchani bor. 7. Ne bir de kursilari ichanda muzli yerlarda o'zi ishorni o'zi ham salqin. Muzli kolasi yine. Xudo xolasa. Ajoyib gap bo'lishi mumkin. Kelasizlar, maza qilib o'tirasizlar. Endi suv yuvib qo'yadi Otabek. Hamma narsa bor, aytgandek, KFC'si, baliqi, somsasi, boshqa ovqatlari xudo xolasa. Kelib o'tirib, bir jo'ralar bilan, ulfatlar bilan kelib o'tiradigan yer xudo xolasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi suvlar ham qani bir qo'shib ber ekan, biz lazim bir ko'rik qani buni. Kim qo'shadi? Mashalloh. Ina u qo'shib bersin qani. Ina birlardan suv turibdi ina. Ina o'tirganda bir boshqa temadan bu ina. Muzdek suv urib turibdi ina atrofda ina hammasidan. Ina bu midi shlanglardan suv keladi ina. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Maza qilib o'tirasizlar. Ana shuni so'rib turadi, muzdek kelib turadi. O'zi bir shamolyadanmi ina atroflarida daraxtlar bor, toza havo, dardga davo. Ana shuni xudo xolasa kelaverasizlar. Vo, muzdek bo'ldim men. Mashalloh, gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa kelaverasizlar. Otabek baliqxonasidan maza qilib baliq yeysizlar inshaalloh. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz, videolarimizni qo'llab turasizlar. To'rtko'l tumani Tilishkin Tenda Otabek baliqxona. Omonlikda qo'lni yuvib shunday o'taverasizlar to'ra qilib inshaalloh gap bo'lishi mumkin emas. Biz har doim kelamiz. Baliqlari zo'r, maza qilib yeysizlar inshaalloh. Dam oling, ketasizlar chiroyli bo'lib inshaalloh. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.